Assalomu alaykum hurmatli tadbirkorlar. Tadbirkorlar har tomonlama qo'llab-quvvatlash, erkin faoliyat yuritishlarini ta'minlash va tadbirkorlik rivojini yo'lidagi to'siq va g'avlarni bartaraf etish iqtisodiy barqarorlikka erishishning muhim omillaridan biridir. Shu bois bugun mamlakatimizning taraqqiyot lokomotivi yurt tayanchi bo'lgan siz tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va faoliyatlarini rivojlantirish uchun barcha imkoniyat va sharoitlar yaratish ustuvor vazifalardan biri sanaladi. Ushbu imtiyozdan yana biri O'zbekiston Respublikasining 2022 yil 11 martdagi soliq ma'muriyatchiligi takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi ayrim qonun hujjatlarida o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'rug'i 758 sonli qonuni bilan soliq kodeksiga bir qancha o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish orqali imtiyozlar berildi. Jumladan soliq kodeksining 483 moddasi 12, 15 qismlari bilan to'ldirilib, unga ko'ra Qiziriq tumanining yer maydonlari sho'rlangan hududlarda davlat ro'yxatidan o'tib yangidan tashkil etilgan va o'z faoliyatini amalga oshirayotgan tadbirkorlik subyektlari yuridik shaxslardan olinadigan yer solig'ini, yuridik shaxslardan olinadigan mol-mulk solig'ini, aylanmadan olinadigan soliqni, yakka tartibda tadbirkorlar uchun jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ini qat'iy belgilangan summasini to'lashdan 2024 yil 1-yanvarga qadar bo'lgan davrda ozod qilinadi. Shuningdek, Qiziriq tumanining yer maydonlari sho'rlangan hududlarida davlat ro'yxatidan o'tib yangidan tashkil etilgan va ushbu hududlarda o'z faoliyatini amalga oshirayotgan tadbirkorlik subyektlari 2021 yil 10 sentyabrdan 2024 yil 1 yanvarga qadar bo'lgan davrda foyda solig'ini belgilangan soliq stavkalariga nisbatan 50% kamaytirib, soliq stavkalari bo'yicha to'laydi. Ushbu moddaning 12 va 13 qismlarida ko'rsatilgan yer maydonlari sho'rlangan hududlarining ro'yxati xalq deputatlari Surxondaryo viloyati kengashi tomonidan tasdiqlanishi belgilangan. Ta'kidlash joizki, bu kabi soliq imtiyozlari tadbirkorlarga mablag'larni tejash va tejalgan mablag'ni faoliyatlar rivojiga sarflash va qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish imkonini beradi. Soliqchi tadbirkorlarga ko'makchi tamoyil asosida Qiziriq tuman davlat soliq inspeksiyasi xodimlari tomonidan joriy yilning aprel oyida bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan 135 tadbirkor subyektlarining 138 ortiq muammolari o'rganilib, ularning 86 bevosita soliq xodimlari ko'magida hal etildi. Soliq xodimlari tomonidan olib borilgan tushuntirish ishlari natijasida 212 korxonada 482 nafar norasmiy ishlovchi fuqarolarning faoliyati qonuniylashtirildi. Bundan tashqari tadbirkorlik subyektlari ishtirokida 7 marotaba uchrashuvlar o'tkazildi. Soliq qonunchiligida yangiliklar hamda hisoblarni to'ldirish va topshirish tartiblari haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Hisobotim shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.